Les, mana. O'g'ri, do'konimizda. Opitni o'g'ri ekan. Mana mana shu ayol. Ну, она как бы клиент edi. Постоянный kiyim olardi. Ну, оказывается, опытный o'g'ri ekan. Вот. Смотрите, qanaqa narsalarni chalg'itib ochyapti. Sumkasini tayyor qilib qo'yibdi. Komentator. Mana mana shu plus ayol. Qaraydi, qanaqa chalg'itibdi. Sumkani zamokini ochib qo'ydi. Spontum kiyimni ochib ko'ryapti, spontum hammasi. Spontum mana sumkasiga tiqdi, plus. Mamam orqalarini qilgandan keyin сразу sumkaga tiqdi. Iplos. Xudo jazoyini bersin sandiq ayollarni. Ko'rib qo'yinglar, ehtiyot bo'linglar mana shunaqa ayollardan. Именно mana shunaqa ayollardan bo't. Iplos.